Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videoda ikki guruh vaynerlarga qarshi 5-5 komandaga komanda challenge yutqizgan jamoani shtangaga osib qo'yib jopa beramiz. Ketdik. Ketdu bo'lmasam, okil osib turadi hali. Ko'rasizlar. Let's go. Birinchi shart long shot challenge ko'ramiz hozir. Birinchisini shu gol urishga harakat qilamiz. 50 000 sim beramiz, okey. Har birtasiga. Mashaqa de mana mumdo, 5 barmoq. Upshi mana. Gol 30 000 su, hamma da okey mana. 5 tane tepada o'z long shot ko'raman. Hammasini 30 000 okey. 50 000 sim o'zim beraman. Motivatsiya okey sizga. Davayte, davayte. Biz kelishmadik bo'ldi. Aka bitta tep ko'rayik, bitta turib yo'q korrupsiya. Voy! Davay! Ya! Bugun gol ura olmaydi bu ayol. Biz kommentariy. Osib tursin ya biz, biz osib tursin. Ana opozimda yo'lsa. Okey do'stlar, bugun yo'q. Albatta, men oxirgi olib qo'ydim udarlarimni. Bang, bang, devatchilarga. Tamam, gol bitdi. Iloha amin. Nodir, sen gol ursang, biz jopa yemaymiz, xudo xolasi. Xudo xolasi. Hammasini omadimizdan bersin, oyoqlarimizga. Kostümasi yaxshi-yaxshi qudolar tepin. Amin. Bari mana Nodir bo'lsin, davay. Davay Nodir. Toplam qo'yib, bundan qilib qo'yib. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Uzoqdan yugurib kelish kerak ekan. Nodir keling, matchasi beraman, Nodir. Tasavvur qiling. Hozir yaxshi ko'rgan qiz qarab turibdi. Yaxshi ko'rgan qiz emas, tasavvur qiling, oyingiz qarab turibdilar. Tepin do. Butun O'zbekiston televizor orqali. Agar sen gol ursang, jahon chempionatiga chiqadi O'zbekiston. Davay. Davay. Zor, zor, az ketdi. Mani kechiringlar. Qaramading, Nodir. Davay ursin kerak hozir, davay. Davay. Chap sizga duolanam. Hop. Yaxshi, yaxshi bo'ldi. Mana udarim bilan bir xil bo'ldik, pasti. Mana ularimiz so'zga kulmayapti, to'g'rimi? Yo'q, yoshlarga master klass aka. Hozir tepaman. Gol bo'lsa, keyin yil to'yimni qilaman. Okay, iltimos. Baratadan 30 zoring. 30 zoring. To'y bo'lsa, shuni. Ya, okay. Jekon to'y har kuni. Karusel. Jekon. Davay, bu noyob zarba edi aslida, sizlar tushunmayapsizlar. Bu martabadan tush kerak edi. Harakatga. Da, qanday? Qarab qarshi yo'nalishga harakat qildi. Fizik elementlarni hisoblab ko'rgan holatda, havoni chartdan g'arbga qarab ketgan tomonga. Uni kesdi, to'g'rimi? Bo'ldi, davay. Birinchisi, go'sht tashab qo'ydi. Hay, hozir. 3 bilan oldi, 3 bilan. Chartdi. Yes! Qanaqa udar bo'ldi bu Jeko? Shedevr udar bo'ldi. Tushdimi oke, tushdimi kadrga? Tushdi, bor, bor, bor. E bunaqa udarlarni ko'rgandan keyin podpisatsiya bosish kerak, kolokolchik bosish kerak, nima qilish kerak? Like bosish kerak, like. Like bosish kerak, like. Mana udarga qaramay turinglar. Dalerga qo'yinglar, udarlarga. Prosto prishol video, zabil deydi. Stangaga ketyapti, stangaga. Hop! No! Qana edi, prishol video. Yo, mana, mana, mana. Dalerim ben parodi. Prishol video zabil. Bos, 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 bos. Em kechishi ordingizmi? Okey, yaxshi ketsa? Yo, yo. Ko'z tegmasa, okey, bo'lgan sizda. 50 000 sim o'zim beraman. Motivatsiya okey sizga. Eshitilmayapti. Gol! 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 Ey muhimi. Shukr nafas olish. Ronaldo de 5 ta qadam oldi. Opam uchun gol. Opam uchun? Ha, opam uchun. Opam baxt uchun. Baxt uchun. Davay. Ketdi. 1 2 3 gol. Oo! Davay, davay, davay. 3 tutib oldim bo'ldi mana. Davay, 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 davay. Gol! Oyun birdek ekan. Yomon achdi.
Yaxshi akoma. Sotilibdi-da mana bu kelishdi. Bilmayman nima kelib olayman. Yo, aka, baratlar kelmagan hali. Bolni urolishmadi endi. Qop chiqib ketish kerak. Tayyormisan, Foza? Kelganmisan? Tayyor. Zaynash, oke, do'sti. Og'ir bo'lganda o'tkazavar. Hammaga ishonamiz. Nima qala endi boshlandi o'yin, chiqsi yo'q. Qizmagan dedi, qizmagan. Ha, okelarga tar shans qana. Agar gol ura olmasam, ura olmasam, bo'l ochko olmaymiz. Davay, davay, yemadi, qizlar bir yemadi. Patbordan turib. Yo'q, ana kulib beringlar, uraman. Montajda borib, mana joyni hozir faktor qo'yiladi. Shoxiz qizlardan keyin kulgan nimadir ovoz qo'yinglar. Zalda chapejaladi-yu. Ura olmasam, bo'l ochko olmaymiz. Ana qani qani qani. Oo, buyukli. Quyosh, quyosh ana qaqdi. Mushkilayman bo'l ekan. Davay, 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 davay. Hop. Tashaylar, shoyog'ini. Kiz tashaylar, iltimos. Tashaylar o'sha bolani. Bu oyoqda qush bor bo'lsa. Kechagina oqshomlari oy to'libdi. Hamma umid Kamrondan. Oke, sekin otib turing, baribir uramiz. Ben nima degandim? Kamronga ishonaman. Ishoning, ishtangadan salto otaman gol ursang. Bo'ldi, davay, ket. Tinchlik, tinchlik. Tayyormiz gol ursa ishonasan. Davay, davay, davay mu. Davay hozir. Hop! Replay, ha? Ketirildi. Ketdi. Hop! Yetdi! Hammasi chestni bo'ldi. Men bularga yetdim. Aka dedim. Agar biron birlardan gol o'tkazmasangiz, men o'zimizga 50 ming beraman dedim. O'tkazmadilarmi? Yo'q, o'tkazmadim. Buni taqdirlash marosimi? Yo'q, o'tkazmadim. Voy! Bitta gol o'tkazdi. Voy! Voy! Voy, blok yo, voy! Bitta gol o'tkazdilar. Bo'ldi, mana. Keyingi challenge'ga yetib qo'ying sizlar. Ha, keyingi. Ya bo'ldi, yutamiz kerak emas, shu barda tan yordamiz. Bolalar, bolalar. Hammada bittadan shans, ikkita qilsak bizlar kuchli bo'lib ketdik. Bittadan bittadan bo'lib qolsa mayli. Kengilarda bittadan bo'ladi. Bo'ladi hozir. Azgina fora berish kerak. Ha, bo'ldi. Bu chempionatda yutqizib beramiz. Mayli, sizlar uchun ham bo'lmaylar. Men yutqizmayman. Mana bitta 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 o'xshatam. Bitta rang kesib bitta. Bitta o'xshataman dedim, bittani o'xshatdim, aka bo'ldi. Uf, muncha maladesmi, ha? Boshlaymizmi akalar? 2-chi raundga o'tdik. 2 guruh hozircha oldinda, hisob 1-0 bo'ldi. 2-chi raund bog'lisi bizniki. Varatlar bilan birga. Qani qani akalar? Yopishing, oyoq oyoq yopishing. Oyoq yopishing. Yaxshi! La. Yomon bo'pti deng hammasi. Nima chetdi? Nimadir mitoram. Aylar, bollarga ishonaman, bollar uradi. Navrmasam. Atalo qotil de. Yutamiz ba bu. Davay! Shunaqa fintlar ko'rsating, Jeko. Tepdim, nima qiling? Oyoqlari undoq. Men bitta o'tkangandan keyin emas, chi. Nima qilasiz, kelishni kutib golsiz bo'ldi-yu. Ma'lumot berish kerak. Kerak, vazni gol bo'lish kerak bo. Qani, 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 qani. Yetib olamiz, o'ke.
Qilmaysiz, qilmang. Guvarangiz harakati? Ha, guvarangiz harakati. Da bo'ldi, ko'p bo'lsin, oqanmi hammasi. Qani, oqadi, qoldingiz. Anti-motivatorlar, da. Qani, bitta. Men sizni kuzatyapman, oke. Ketdi, oke, qani. Ketdi. Ketdi, hop. Davay, kama, davay. Okay, biz sizni orqangizdamiz, turing, turing, turing. Orqangni o'tkazmayman hali. Bo'lsam bo'ladi. Mana bo'lsam bo'ladi. Lekin chiroyli film. Chiroyli film emasligi mumkin. Chiroyli film, chiroyli film. Chiroyli, chiroyli g'alaba. Xullas, hozir men borib bitta tepim bo'lsam bo'ladi. Lekin chiroyli kadr bo'lish uchun fin qilishga harakat qilaman. Tayyor turinglar. Buni keyin o'zingizlar kesib olib, montajda edit qilib yuborasizlar. Instagramga qo'ysam, men like bosib qo'yaman. Lekin Jekni jopay turgiz kelmayotgan ekan. Tayyormisiz? Davay. Kamal Qoqorov edit. Yo, endi men dirdik. Tishvordim. Endi trolleyro bo'lsin dedim-da. Endi Kamal futbolistlar eplomagan joyga bizlar harakat qilamiz. Trolleyro bo'lsin dedim. Bular nima? Kelyapti, bunoqa tepyapti-da. Bizlar krasnatega o'ynayapmiz. Ha, biz shou qilmoqmiz. Bizlar odamlar podpiskalar ko'rganda kayf qilsin. Endi sizlarga ishonim, siz urasizlar, baribir. Man hozir yirtaman. Okay. Muhammad. Chiroyli. Bular o'sha, bular o'sha, bular o'sha shotga emas, chiroyga ketyapti, chiroy. Tayyormisiz? Davay! Hamma, davay, davay. Зачем замах? Деп керек еді. Олардымыз просто янга бурорса. Абиян ташады, дезаксы. Мен бия умрын ахырдагы подкастын ташап. Братар таяр. Давай, окей. Окей, давай. Роналдуга оқширкансиз, окей? Рахмат, рахмат. Кетти, кетти, окей. Ошончидан урамай, окей. Давай, гол керек. Гол. Болле, болле, болле. А, болле. Хорош. Хорош! Modrić mənimmi? Bugün Modrić ekan. Bu aylanı sentrdən. Aynan, chiroyli bo'lmasa ham gol bor. Tayyor bo'lsizlar? Tamki olamiz, nizam olamiz. Shot necha bo'lib qoldi? Yana 2 tadan chiqamiz. Ko'ramiz, yutmasak bo'lmaydi. Davay, davay. 2 marta o'kesiz. Hop! Top toza, top toza. Nima qolma? Qitirildi? Qitirilsa, qitirildi. Do'shandan bo'ldi. Ha, xuddi do'shandan. Voy, tugayapti-da hammasi endi. Vratar gotov. Ishay shu, to'g'rimi? Davay, qo'yib olsak ishonamiz. Hop! Nima? Nini, peri nini. İltimos obunachilar okamizga pul tashad nini olib beringlar. Blogerlar futbolistdan tep ot. Yetib olibsan bizga, zerikib ketdik. 2-0 yetib olibsan. Hatto 2-1 bo'lsin. 2-2 bo'lsin. Hatto penalti yetib olishimiz kerak. Ha, Madrid bersa o'kalana Jeko. Vallohi, men vallohi to'p berib turim kelmayapti. Hozir tursa ham sen o'rtib turasan. Ha, bo'ladi aka. Tursa ham o'rtib turaman 5 aka. 2-0 yevonmiz. 3-chi raund, penalti 5 ta kuvrog bilan. Endi bu raundni olmasak bo'lmaydi, gol uyat bo'lib ketdi. Endi buni urmasamiz uyat bo'lib ketadi. Voy ana bir siz qator birinchisiz aka. O'z ishoning. Motivatsiyada paydak, davay gol deb. Davay. Buni ochib ketaman. Ha, davay. Davay qariya. Ba! Davay, bozor, otib kira. Bozor. Ur, urun Jeko.
Yaxshi, Jeko, bo'ladi, Jeko. Boshim aynan qoldi. Bo'ladi, yaxshi. Xotirlanmaganman-da. Yaxshi, bo'xona top men. Sizat boshlanib ketdi. Kameramda ket. Ha, ha, bo'ldi. 1 2 3 4 5 Yo'q, qani bro, kir kir. Turish kerak. Qo'rqib ketib qotdi, to qo'rqib. Yaxshi, qo'rqib. So'ng qollik bilan. Chayani qoldi, yo'q ekan. 3 ta qo'ringlar. Kiva. Ya men eng yomon ko'rgan narsa mana shu aylanish. Aylanishni juda yomon ko'raman men. 5 ta. Ha, okay, okay. Yapmayın, yapmayın ben bunu. Oy, o ne yine? Lan boşum aylanıp gitti. Meryem oyağım gitip kaldı. Gelişilgen değil mi? Gelişilgen. Çıkış kere geç götür, okusun artık. Ya Zidan hozir bularga motivatsiya beraman. Davay, bolalar olish kerak. Davay. Mazzoda kim tayyorligi bilinib turadi bittada. Ya lablarim qurib ketyapti-da. Suv beringlar. Yaxshi bo'ldi yana. Ma, xato qildim. Yaxshilar bo'ldi. Mayli, bunisini yutqizamiz. Mayli, bunisini yutqizamiz. Kengesda yutamiz. Qiyin bo'ladi. Ichkariga tushamiz. Tepaman lekin. Tepgani bo'ladi-da. Ata juda yaqindan boshlab. O'rtaga soring ta. Go, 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 go. Yo, o da uje. Opt, opt bir ağda. Şöyle ayla attı boşun hali. Ama bak. Opsa. 2. Bu uje kopdu. Un takladı. Yoshligimda Natisda o'ynaganman. Samarqandda. Dinamoda o'ynaganman. Alpomishda o'ynaganman. Komanda nomini qarang. Alpomish. O'ynagan yosh bo'lganman. Barchinoy. Barchinoy. Dalerda aytgancha bitta komandada o'ynaganman. Yo'q, men o'ynaganman, sen o'tirgansan. Men 2004 lar o'ynab berardim, keyin 2002-2001 lar o'ynab berardim. 4-chi raund baratar otib beradi, Abramovni tepishimiz kerak. Ha shuni yutsak oxirgisi hal qiluvchi raund bo'ladi. Xudo xolisa olamiz bu raund. Davay. Omad uyga tashlab kelibsan-a Seyfga? Omad kim maktubi? Okay, kibersport sportdim. Kibersport bilekan. Chindi, bo'ldi. Hop mana. Ne uch tarafda magnit bormi? Faqat uch taraf ketarkan-a, ko'p turing. Aylantiraman. Ha, ha, ha. Harakat qildim men. Bitta to'xtadim. Hop. Voy, kamera, davay. Hop. Baratar, baratar. Baratar, gap yo'q. Kamera bizga shot kerak. Nimaga uzoq buni? Nima qilayman? Mana bitta. Yana bitta. Oxiri shu bir. Davay, to'xta. Под, блядь. Siz golsiz maqtasam bo'laman, okay? Davay. Ular xursand bo'lish uchun orqadan olingan. Ketdi. Bosh.
Bunlar yutkuz uçuşu deyip attı. Yaşı. Kelasın kapak koyunum ağzı. Yaşı. Kendi joyunu toktat koyun. Kendi joyunu toktat koyun. Ben baktım. Nizam o. Kalıyorsunuz. Yaxshi darbo'ldi, lekin. An olaman. Yaxshi. Alam qiladi, de. Prem divatga ketdi-da. Nima bo'lmaydi? Nashki. Alo. Yo, yo, yo. Nima tegdi hozir? Taxtaga nima tegdi? Nima edi bu? Nima bu? Nima protezmi? Undagi shonlarimizni o'zi. Ikkita kasangami? To'xtas emas. Xolasam deyibam, xolasam kutaman deyibam, to'g'rimi? Ikkita kasanga, pa pravilam. Davay. Yomon tushdi lekin qopdi oyoqni. Ko'ramat, gol urdim, ko'ramat futbolistlar. Ketganman, men 1 yil bo'ldi Boşuna boşuna spor alırız. Şimdi taktike kullandın değil mi bana? Taktike küçülüydü, küçülüydü taktike. Yok, şokruz gibi verir, şokruz gibi verir. İsrailov çıkarıp organ bolu. Mantı penalti bolu diyor manımcı. Qaytargan to'pimni bal apasin. Bitta to'ssa, qaratar yoki bizani to'xtatsa bo'ldi. To'g'ri, shuncha xursand emasmiz, biramanlar dedik-da. Agar mabodo hali yutmadik, lekin Rashid tashashdi, bo'y bo'ldi, bora. Muhammad lekin oxirgacha qo'ymadi. Nima demayman, ha? Bollarni o'zi meni tushimni xolamayapti-da. Sizni yutgan bo'lardi. O'ziga uzr beradi. Avtomi? Ha. Yutamiz bo'ldi, o'yinni tugatamiz. Bo'ldi. Oy! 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 Oy
uzun. Uzun. Ona yok hep kaldı de. Ona yok hep kaldı. Şahruz, açık para teyit, şanası. Ya ona yok, bana dereyden soruyla. Ya biz doğrusu niyetimiz yok, şart şuna kendi tip koyuşturduk. Sekin deyip, ben tokeyle girişpekle. Ahır geçi var uça kılıçtı, yapıyor. Şimdi bize de vallahi uzun demese kendi. Ben de uzun demesiydim. Lekin Muhammad bitib turib ketdi. Respekt. Modik kimchalik mana kuchli o'ynashadi deb tayyormasdik bunga. Haqiqiy men qarshilik ko'rsatishdi. Respekt. Revansh kutamiz hammasi sizlarga bog'liq. Bizda ramen ko'p bo'ldi, o'zimiz urolganimiz yo'q. To'g'ri. I biza er tarafdan syomkada bo'lganmiz. O'qatamadik, keldik, o'qatamadik. Kelishdi. Nech mingta like bo'lsa, kelasizlar revanshga. 10 ming. 10 mingta like. Ikkinchi qismida men Barsani muxlisimanu, Real formasida kelaman. 10 mingta like. Revansh kutib qolinglar. Kanalga patiskita tashlashingizdan chiqmasin, keyingi videolarda ko'rishguncha.